Qadrli do'stlar, bizlar bugungi videorolikimizda sizlarga ko'rsatib o'tadigan xonadonlarimiz 3 tona xonadon bo'ladi. Otaxon Jannat Boloxon tarafdazlar endi 10 metrdan tushgan har biri, ikkisi 200 kvadrat metrdan, birisi 250 kvadrat metrli xonadon. Azizlar, коробка holatida sotiladi. Shu holatida просто aynalar qo'yib beriladi. Faqatgina azizlar, eldalar стяжка bo'lgan, ko'rib turganingiz зеленый zonalari bor, gaz suvdan muammosi yo'q yerlar azizlar. Urgan shahrimizda azizlar, zo'r место da shuning ajoyib ini 10 metrlik xonadonlarimiz bo'ladi azizlar. Hozir sizlarga 250 kvadrat metrlisini ko'rsatib o'taman. Xohlasangiz kelib, balki 200 kvadrat metrlisini kelishib qolsangizlar ham bo'ladi. Narxini videoni oxiri yaqinda aytib o'tamiz azizlar. Hammasini narxini. Ko'rib turgan mashina qo'ymoqqa место si bor, ступенька qilingan, berining alifallar qilingan azizlar. Xonadonimiz xom pishgan kartoshkadan solingan. Yeni 10 metr. Xonalar ham keng-keng tushgan azizlar. Degandan beridan katta dalan, 4,5 6,5lik dalan bo'ladi, hurmatli obunachilar. Suvoqdan chiqqan, elektromontaj ishlari qilingan. Og'ochlar bilan bosilgan katta og'ochlardan azizlar. Ko'rib turganingizdek, o'ng tarafimizda berining водопровод girgan, suv счётчик lar ham qo'yilgan. Remontga tayyor xonadon. Dokumentdan ham muammosi yo'q. Chap tarafimizda xonalar boshlanadi azizlar. Berining 4,5 salkam 6 metrlik azizlar zal qismi bo'ladi. Og'och bilan bosilgan, elektromontaj ishlari qilingan. Oyoqlar ham стяжка qilganlar. Hurmatli obunachilar, endi санузел ni ko'rsatib o'tamiz sizlarga. Bu yerda санузел, inan ko'rib turganingiz раковина, vanna, unitaz uchun hamma kanalizatsiya, sovuq suv uchun montajlari qilingan. Oyoqlar стяжка bo'lgan. To'g'ri kafel bosib berasiz olib turib. Hurmatli obunachilar, uni to'g'risida bir спальня si inangizlar. Bu yerni детский qilsangiz, talab uchun orqa xonani taxlab qo'yaverasizlar. Bu yerimiz 4,5 4lik спальня qismi. Bu yoqdagi xonamiz ham shuning 4ta 4,5lik bor. Oynasi boq tarafiga, bir danasini oynasi ichan tarafiga qaragan ekan azizlar. Bu yerda oshxona qismi joylashgan. Oshxonamiz ham kengina azizlar. Bu yerda ham мойка uchun точка azizlar. Bu yerda bu yoqda kir mashin, Ariston uchun ham точка lar tashlab ketganlar. Endi sizlarga eng ajoyib yerini ko'rsatib o'taman. Bog' qismi. Ko'p vatandoshlarimiz qiziqadigan yerining katta bog'i bor, hurmatli obunachilar. Keng bog', bemalol ekin dikin qilsangizlar ham bo'ladi, hurmatli obunachilar. Круговой стяжка bo'lgan. Xohlasangiz tapchan qo'yib, навес qilib, barbekyu zonalarni taxlab, oila davrasida o'tiradigan место larni chiroyli qilib taxlab qo'ysangizlar bo'ladi, hurmatli obunachilar. Ham fundamentlar ham baland joyimiz. Mustahkamat solingan, hurmatli obunachilar. Dokument ham tog' holatida, xudo xohlasa sizlar. Kelib, прямой egasi bilan savdosini qilib olishlaringiz mumkin. 3 tona xonadonimiz bor. Ikkisi azizlar 200 kvadrat metr. Bu ko'rsatib turganimiz 250 kvadrat metr bo'ladi. Buni narxi 460 million so'm. Arg'lanki 450 million so'mdan qo'yatirasizlar. Buning bahoda kamdan kam yo'li qadazlar. Olib turib bir remont qilib yashasangizlar, arg'ili bu joyingizda arzonroq tushadi. O'ylanib ko'ravering. Azizlar, har tomonlama sizga arzonroq tushadi. Hurmatli obunachilar. Местоположение si ham zo'r. Otaxon Jannat boloxonasi yonida shuning ajoyib 3 tona xonadonimiz sotib chiqdi. Endi 10 metrlik, hurmatli obunachilar, 10 metrlik joylar kamdan kam yo'liqadi. Срочный zudlik bilan sotiladi azizlar. Hurmatli obunachilar, remont qilsangizlar bir chiroyli xonadon bo'ladi. Keng-keng tushgan xonalar. Shularni ham alohida e'tiborga olib o'tasizlar. Kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, ekranda batafsil ma'lumotlarni olishingiz uchun nomerlarni qoldiramiz. Hurmatli obunachilar, kanalimizga obuna bo'lib, videomizga like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Azizlar, kommentariyada ham chiroyli fikrlarni qoldirib borasizlar, joylarimizga baho berib, necha joylar kerak bo'lishini yozib qoldirsangizlar, shuning jarayon qo'ldan kelgancha e'tiborlaringizga havola qilib o'taveramiz azizlar. Hammaga sog'lik, omonlik tilaymiz. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr deb qolamiz.